Bizi zalimizda ham balla qatnashdi. Chiroyli o'rinlar olib keldi. Husanov Og'abey. Ikkinchi o'rinda olibdilar. Yana safar birga aylansin. Turg'unov Umorxon. Baxt chempion bo'ldilar, birinchi o'rinda oldilar. Ilhomjonov Muhammad Imron chempion bo'ldilar. Hop. Muhammad Yusuf. Diplomlar qani medallar? Qolib ketibdimi? Qolib ketgan ekan, mana boshqa odamga taqib turibmiz. Hop. Yana kim edi? Ikkinchi o'rin mana bu medal. Hoji bobo. Turib turing shu yerda. Abu Bakr. Yana sizni medalingiz qani? Qolib ketibdimi? Tabriklaymiz o'tiga. Keling. Muhammad Yusuf. Sizniki qani? Sizniki ham qolib ketdimi? Chiqing mana, bag'am finalda ikkinchi o'rinni oldi. Sizniki qani? Keling baqa. Birinchi o'rin. Mana shuncha bala qatnashib o'rin oldi. Hammasi zo'r qatnashdi. Undan tashqari mana hozir Abu Bakr bitta medalini Muhammad Yusuf qolib ketgan ekan, Muhammad Yusufga taqib turibmiz. Abu Bakr MMAda ham qatnashib birinchi o'rinni oldi. Ikkita yo'nalishda. Endi hammamiz joyimizga turdik. Valla mani gapimga quloq solishimiz kerak, ishlashimiz kerak, mehnat qilishimiz kerak.